qaynukamga nima bo'ldi bilmadim-ku, menimcha kechqurun yomon tush ko'rib muzlab chiqqanlar shakal, qoq peshinda obedda hamma konteynerni quchoqlab yotgan bir paytda daraxtlarni kesishga, o'tlarni yurishga tushib ketdilar. Endi bu quyoshda ofto urish hech gap emas. Yana bitta taxmin bo'yicha bu plus 50 gradusli issiqlik Adajonning ikkita gaplari bilan nabrot teskarisi bo'lib 50 gradus sovuqlik bo'lib ketgan bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham yaxshilikka bo'pti, sababi agrot emas, o'rmonzor bo'lib qolgan edi. Albatta shuncha mehnatli ishdan keyin daraxt tepasida qoqi bo'lib qotib qolmasalar dedim-da, qolgan yig'im terim ishlarini o'z zimmamga oldim. Uning ustiga o'zim ham kamida 15 kundan beri hovlilarga qaramayapti edim. Bruschatkali yuvishi, ekinlarga qarashi juda ham sog'ingan edim, maza qilib ish qildim. Shuncha suvni bekorga uvol qildinglar deb yozmanglar. Hozir manaman degan uyda hamma hovlini bir pasga bo'lsa ham salqinlantirib qo'yapti. Birinchi bo'lib daraxtlar kesilganligi uchun ekindagi hamma shox-shabbalarni terib, yaxshilab tozalab sipirib oldim. Keyin bo'lsa hamma joy loy bo'lganligi uchun brushatkalarni yaxshilab yuvib chiqdim. Keyin bo'lsa bolajonlar sirpanib yiqilib tushmasin dedim-da, hamma joy muzdek kinaligiga maza qilib hovlida ishlarimni qilib, o'zimni chaqqon vilayda shvabram bilan hamma joylarni qaytgancha bu orada muzdekkina bo'lsin deb xo'jayinimni hamma xo'roz tovuqlari to'talariga mehr bergan holda donlarni alishtirib muzdekkina suvga qo'yib chiqdim. O'z qo'ynimda yaxshilik qilmoqchi bo'lib savalari va to'talariga ozgina sovuq suvdan sachratib qo'ygan edim, lekin hamma burchatkalarni artib bo'lib qarasam, bitta to'ti o'zidan o'zi o'lib qolibdi. Yo'kida avval boshidan o'zi issiqqa chidamasdan yetilib turgan bo'lgan, yo'kida issiq sovuqqa chalinib mirt narsa bo'lgan. Lekin men o'zimni aybdor qilgan holda yarim soat juda ham ko'pchilik ayollarimiz aynan shunaqa videolar joylaganimdan keyin mendan har safar kommentda so'rab borishadi. Shvabrez rostdan ham zo'rmi? Mazza qilib video davomida menga qanchalik foydasi tekkanini o'zingizlar ko'rsanglar bo'ladi, ham baquvvatgina.